sporchilariga tabriklarim. Avvalo bizni botir sportchilarimizni tabriklashdik imkoniyatni menga yaratib berganing uchun. Orzu qilgandim to'g'risi sportchilarimizni tabriklashni va mana orzuimga erishdim. Hurmatli sportchilarimiz, bugungi zamonimizni qahramonlari deb bemalol atashimiz mumkin. Mana bugungi kungacha bo'lib o'tayotgan musobaqalarni kuzatyapmiz. Jon kuydirib sizlarga yon bosyapmiz. Sizlar uchun biz kuyunmoqdamiz. Sababi O'zbekiston mustaqil bo'lganiga mana 25 yil bo'ldi. Bu bir tarafdan qarasa unaqa katta vaqt oralig'i emas. Lekin shu vaqtni ichida ham yurtimizda mana shunday zabardast qahramonlarimiz, sportchilarimiz yetib chiqqanidan biz juda ham xursandmiz. Biz sizlar bilan g'ururlanamiz. Mana 32 ta bo'lib butun dunyoni lol qoldirib deyarli har bir sportchi bittadan medal qo'lga kiritdi desak bu bolaga bo'lmaydi. Bilmadim, tabrigim yetib borguniga qadar xudo xohlasa yana medallar soni oshsin deymiz. Eng muhimi hech qachon bo'shashmaydi.